Nafisa Rahim'ni meni qaynana qaynatam. Umuman ha uydagi hamma odamlar bular dunyoviy odamlar ekan. Bular mana shu ibodat degan narsani umuman tushunishmas ekan degan mazmundagi savol kelgandi. Menga qiziq, qarang. Siz shunaqa ibodatli odam bo'lsangiz, siz shunaqa deylik o'zingizni juda ham taqvodor odam sifatida ko'rsatayotgan bo'lsangiz, savol. Nima uchun siz aynan shunaqa oilaga kelin bo'ldingiz? Ya'ni bilmaganmidingiz shunaqaligini yoki sizni ko'zingiz yumib olib kelib qo'yishdimi? Yoki qaysi xislati uchun aynan turmush o'rtog'ingiz yoki shu oilani qaysi xislati uchun yoki aynan nimasi sizni tortdi? Moddiy holati tortdimi yoki sizni deylik bo'yi uzunligi tortdimi yoki kam gapligi tortdimi yoki uyini chiroyliligi tortdimi yoki odamlar ular haqida yaxshi gap aytgani sizni aynan shu oilaga kelin bo'lishingizga sababchi bo'ldimi? Nima uchundir shu oilaga kelin bo'ldingiz, to'g'rimi? Siz bu amaliyotni amalga oshirib bo'ldingiz. Endi birinchi o'rinda siz tushunishingiz kerak, ya'ni siz qilayotgan nafaqat namoz, nafaqat etayotgan zikrlaringizda ibodat bor. Ya'ni har bitta qilayotgan ishingizda aslida ibodat bor. Siz bu narsani aniq mazmunini anglab yetganingizdan keyin har bitta ishingizni minnatdorchilik bilan, har bitta ishingizni благодарность bilan, ya'ni chin qalbingizdan bajarishni boshlaysiz.